Assalomu alaykum, hammaga sog'lik salomat tilagan holda bugungi videomizda biz NEXIA 2 avtomobilimizni old kapot qismidagi mator kabeli, fara kabellari, kompyuter kabellarini tartibga keltirib beramiz. Mashinaning yili eskirgan sababli kabellarni postlari archilib, izolentalari tushib yomon holatga kelib archilib mator qismiga tegib qo'ygan joylari bor. Zamigani qilayotgan holatda kelishdi. Xudo xolasa buni chiroyli qilib yechib, yangiday qilib o'rab joyiga qo'yib beramiz. Xolasa ishni boshladik mana.
Mashinamiz ham tayyor bo'ldi.